Men xotinim джинсы kiyadi. Tushundingmi? Штан kiymaydi. Штан ni sizlarda kiyadi. Menda yo'q штан. Ol yo'q штан. Boshqa shart qilaymasam. Hop, boshqa shart. Yo'q. Yo'q, sen aytding, shim deding, женский shim deding, men женский shim dedim. Hali og'zimdan sim degan so'z chiqmadi. Ishton deyapman senga. Штан senda bor, bilan. Штан menda yo'q, Do'stlar, menda sizlarda bor. Штан mana. Топ birga menda, do'stlar, qancha oltin ko'rish bo'ldi срочно. Долбоёб. Hop, boshqa shart Birga menda qilayman. qancha oltin ko'rish срочно. Ko'tingni Boshqa shart. Ey, штан, штан bizda kiymay, штан bizda yo'q. Shim, женский shim bor. Qanday senda kiymaydi? Qanday senda kiymaydi? Бір мың айтамын да, шығып көрейік қазір топ бір шығамын ба? Qanday senda kiymaydi? Kiymay, sura. Mana. Ey, Mana. ey, Qirg'iziston, ey. Ayt, ayt. Bo'l emasam qilmasang qilmayman deb. Siz qilmayman deb bo'ldi, tamom. Ey, sen bizda штан yo'q dem, штан kiymaydi bizda. Bo'ldi, shim deding. Sen женский shimni boshingga kiy deding. Men Bo'ldi. hali og'zimdan shim degan so'z chiqmadi. Erkak. Shim degan so'z chiqmadi. Men sen штан ingni qayerdan topaman? Штан bizda shimdi. Штан ni bizda shim deydi. Ayollarni ishtonini dedim, ayollarni ishtoni dedim, senga Yo'q. shim demadim. Bizda Ayol kishini dedim, ayol kishini ko'ylagini olib kelib kiyamasam, ayolingni ko'ylagini olib kelib. Otog'ini haq boshini yeb so'ra shunday. Sen kiyasan. Mana, Mana mana sen kiyasan. Топ Sen- olasi ishtonini olib kelib kallangga kiy. Топ бір Bo'ldi, шығып көрейік. штан. Женский, женский. Yo, yo, yo. Топ бір. Женский emas u. Женский, bo'ldi. Men bilmayman. Женский dedim, kiydi bo'ldi. Yo'q, ey, женский emas. To'g'ri qil. Sharti to'g'ri qilsang o'yinni boshlaymiz. Bu женский. Bo'ldi, men qildim, bo'ldi. To'g'ri qil. Bu yerda oldingi batil yo'q. Oldin shunaqa edi. Hozir shart qilmasang biri o'ynamaydi jalab. Amma Shart o'ynamay men ketdim men. To'y atqarmayman. Bo'ldi, men atqarib. Sen o'zing приказ ni turamas berding. Shim dedingmi, shim. Ey, hali sim chiqmadi meni og'zimdan, ishton dedim. Xotiningiz Ey, штан yo'q bo'lsa qotog'imni kiyaymi? Штан yo'q. Штан yo'q. Штан ni men bilmayman. Bizda штан ni shimni aytadi, штан deb. Bo'ldi. Bo'ldi. Tag'imni yebsan, men Qirg'izistonda 4 yil yurganman. 4 yil uzum sotib yurganman Qirg'izistonda. Qo'tag'imni o'qitma menga, Akmala. 4 yil Qirg'izistonda men uzum sotganman. Штан ni sizlar kiyasinglar. Штан ni bizda Bo'lmasa, kiymaydi. mana u Bizda shim kiyadi. sampoyga o'xshab kallangga xuddi shunaqa qilib qo'tag'ni rasmini tiz. E, нихуя, блядь, men qilmayman men narsani. Sen bir mana bir желание ni aytding, женский shimni boshingga kiy deding, men kiydim, qildim. Shim deganim yo'q men senga. Shim degan so'z chiqqan yo'q.